Buxoroda Zarafshon daryosidagi ko'prik qulashi natijasida yuk mashinasi daryoga tushib ketdi. Bu haqda Jondor tumani hokimligi xabar berdi. Unga ko'ra, Jondor tumani Zarafshon daryosidagi ko'prik qulashi natijasida yuk mashinasi daryoga tushib ketgan. Hodisa natijasida qurbonlar yo'q. Jondor tumani hokimligi tomonidan tuzilgan ishchi guruh mazkur holat bo'yicha o'rganishlarni olib bormoqda. Ishchi guruhning yakuniy natijasi bo'yicha batafsil ma'lumot berilishi aytildi.